Jahondagi so'nggi vaziyat. Yevropa ittifoqi Vengriya veto qo'yganligi sababli Venesueladagi saylovlar bo'yicha qo'shma bayonot qabul qila olmadi. Politico nashri. Nashrning yozishicha, Yevroittifoq saylovlar vaqtidagi kamchiliklar va qonunbuzarliklar haqida bayonot berib, xavotir bildirmoqchi bo'lgan. Jamiyat a'zolari saylovlarda ko'proq oshkoralikni talab qilmoqchi edi. Biroq Vengriya rahbariyati bunga qarshi chiqdi. AQSh Maduroning boshi uchun 15 million dollar mukofot belgiladi. Elon Musk Nicolas Maduroning hibsga olinishiga olib keladigan ma'lumot uchun million dollar miqdordagi mukofotni taklif qiluvchi rasmiy e'lonni e'lon qildi. Bu haqidagi e'lon ikki agentlik, Adliya vazirligi qoshidagi narkotiklarga qarshi kurash boshqarmasi va AQSh davlat departamenti qoshidagi narkotik jinoyatlarga qarshi kurash xalqaro byurosi nomidan e'lon qilingan. Rossiyada muhim bo'lmagan yadroviy mashg'ulotlarning 3-chi bosqichi boshlandi. Unda janubiy va markaziy harbiy okruglar hamda aerokosmik kuchlarning shaxsiy tarkibi ishtirok etadi. Harbiy xizmatchilar Rossiya qurolli kuchlari bo'linmalarini muhim bo'lmagan yadro qurollaridan jangovar foydalanishga tayyorlash ustida ish olib boradilar. AQSh Isroil hujumga uchragan taqdirda himoya qilishga yordam beradi. Pentagon: Isroil o'zini himoya qilish uchun nima kerak bo'lsa, hamma narsani qiladi va buni ko'p bor isbotladi. Biz Isroilga xarajatidan qat'i nazar o'zini himoya qilishda yordam berishga sodiqmiz, dedi AQSh mudofaa vaziri Lloyd Austin. Hizbullohning Isroil hududini oxirgi marta o'qqa tutgani va Livanga javob zarbalarini izohlar ekan, ular o'rtasidagi urushni hali ham muzokara yo'li bilan oldini olish mumkin degan fikrni bildirdi. Biz bu to'liq miqyosdagi jangga aylanib ketishdan xavotirdamiz va men vaziyatni diplomatik yo'l bilan hal qilishni istardim, dedi Lloyd Austin. Hamas siyosiy byurosi rahbari Ismoil Haniya Tehronda o'ldirib ketildi. Bu haqida Arab va Isroil ommaviy axborot vositalari xabar berdi. Buni Hamas va Eron Islom inqilobi qo'riqchilari korpusi tasdiqladi. Haniya kecha yangi prezidentning qasamyod qabul qilish marosimida qatnash uchun Eronga kelgan edi. Hamas siyosiy byurosi rahbariga suiqasd AQSh razvedka yordamisiz sodir bo'lmasdi, deb ma'lum qildi Eronning BMTdagi vakili. Eron Isroilning Tehronga hujumiga javob berish huquqini o'zida saqlab qoladi, deya qo'shimcha qildi respublikaning xalqaro tashkilotdagi doimiy vakili. Eron oliy rahbari Oyatulloh Ali Xomanai Tehronda Hamas rahbarining o'ldirilishiga javoban Isroilga qarshi zarba berishni buyurdi. New York Times. Xomanai bu buyruqni chorshanba kuni ertalab Milliy xavfsizlik kengashining favqulodda yig'ilishida Hamas yetakchisi Ismoil Haniya Tehronda o'ldirilgandan ko'p o'tmay bergan, dedi Islom inqilobi muhofizlari korpusi a'zosi bo'lgan 3 nafar yuqori martabali amaldorlar. Ukraina Suriyadagi Rossiya bazasiga hujum qildi, deya xabar bermoqda Kyiv Post nashri. Nashr ma'lumotlariga ko'ra, Kuveres aviabazasiga zarba iyul oyi oxirida Putin va Asad o'rtasidagi uchrashuvdan bir kun o'tib amalga oshirilgan. Isroil mintaqadagi dushmanlarga qarshi so'nggi hujumlardan so'ng og'ir vaqtni boshdan kechirmoqda. Biroq rasmiylar qiyinchiliklarga tayyor, dedi Isroil bosh vaziri. Netanyahu shuningdek Tel Avivdagi Kriya hukumat majmuasida so'zlagan nutqida Isroil rasmiylari keyingi o'zgarishlarning har qanday ssenariyga tayyor ekanligini e'lon qildi. Taliban Haniyaning o'ldirilishida Eronni aybladi. Eron va Isroil bir tanganing ikki tomoni. Xoniyaning o'ldirilishi ortida Xomanayining qo'li turibdi, deb ma'lum qildi Taliban. Ukraina F-16 samolyotlarida ilk jangovar parvozlarni amalga oshirdi. Telegraf gazetasining ta'kidlashicha, F-16 samolyotlar hozircha faqat havo hujumidan mudofaa rolida ishlatilgan. Milliy xavfsizlik kengashi matbuot kotibi Jon Kirby: Menimcha keskinlashuvni qabul qilib bo'lmaydi. Bayden yaqin sharqdagi barcha voqealardan xabardor, deb ma'lum qildi u.